assalomu alaykum hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz mani ismim ibrohimjon ismoilov bugun biz sizlar bilan bem metodologiyasiga asoslangan holatda mana bunaqangi bitta forma tayyorlashni ko'rib chiqamiz ya'ni mana bunaqangi bitta kirish oynasi degan formamiz mavjud unin ichida pochtani yoki bo'lmasa o'sha loginni kiritib parolni kiritib yuborish yoki kirish degan bo'limni hosil qilamiz ya'ni mana shu kichik bir loyihani b metodologiyasiga asoslangan holatda tuzib chiqamiz buning uchun tekstviy redaktorimizga kiramiz va mana shu tekstoviy redaktorimizda bitta indeks fayli mavjud va css fayllarim mavjud css faylimni ichida ana shu kerak bo'ladigan ranglarimni kodini olib olganman mana o'sha kodlar ranglarga asoslanib o'sha şey, formani tuzib chiqamiz unday bo'lsa boshladik avvalambor bitta o'rab turuvchi blokimiz mavjud bo'lsin misol uchun nomini berishimiz mumkin konteyner deyishimiz ham mumkin va mana shu konteynerimizni ichida formamiz mavjud bo'lsin formamiz form tagiga taalluqli bo'ladi va bunga biz o'zimiz global nom berishimiz mumkin ya'ni biz hosil qilgan forma boshqa boshqa страница boshqa boshqa peshlarda ham kerak bo'lib qolishi mumkin shuning uchun biz buni nomini oddiygina forum deb nomlaymiz va hozircha action bo'limini o'chirib turamiz agarda yo'q bu formamiz mana shu bittagina indeks kerak bo'ladigan bo'lsa va mana shu formamiz qaysidir bo'limda keladigan bo'lsa misol uchun qanaqangidir kontakt bo'limida kelayotgan bo'lsa biz kontakt forum deb atashimiz kerak bo'ladi agarda bu kontakt bo'limida emas boshqa bo'limlarda ham kelib qoladigan bo'lsa buni biz global nom bilan ya'ni oddiygina forum degan qisqa klass bilan nomlashimiz kerak ya'ni biz mana shu nom bilan boshqa peshlarda ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi endi biz mana shu holatda ham qo'llashimiz mumkin ya'ni ichma ich kirib ketishini oldini olishimiz mumkin shu holatda hozir qo'llab ko'ramiz formamiz mavjud bo'lsin va endi buni ichida input boxlarimiz mavjud bo'lsin ya'ni ko'radigan bo'lsak mana bu yerda bitta input boximiz mavjud e, bu input boximizni mana bu qismi e, input box deb ataladi va buni ichida bitta input bor hamda labelimiz joylashib turibdi mana shu input box deb ataladi endi bu input boximizdan ikkita bo'lyapti va undan so'ng bitta e, batterimiz mavjud bo'lyapti bular har bittasi formaning bitta kontrol e, oynasi desak ham bo'laveradi kontrol bloki desak ham bo'laveradi ana shunaqangi kontrol blok hosil qilamiz Buning uchun tekstviy atoga kiramiz va xohlasak e, agarda mana shu pechni o'ziga taalluqli bo'lganda biz mana bu yerga yozar edik form control degan klassni hosil qilib yozishimiz kerak bo'ladi endi bizda yo'q bu formamiz boshqa bloklarda ham ishlashi mumkin deydigan bo'lsak buning uchun biz mana bu formaga asoslangan holatda yozib ketamiz ya'ni buni ota elementi mana bu forum bo'lyapti va buni ichida forum kontrol hosil bo'lyapti endi shu forum kontrolni ichida bizda bitta inputimiz hamda labelimiz mavjud bo'lsin yozib qo'yamiz label Aa, bu yerga loginni kiriting va undan so'ng bitta inputimiz mavjud bo'lsin va bu inputimizni klassi mavjud bo'lsin misol uchun hmm, formani ichidagi form control deyishimiz ham shart emas yoki form control ning ichidagi inputlar doim bir xilda bo'ladigan bo'lsa tekstiviy inputlar ularni barchasiga bir bitta stil yozib ketishimiz mumkin shuning uchun bunga klass yozmasak ham bo'laveradi inputni o'zini hosil qilamiz va mana shu inputga qo'shimcha ma'lumotlar kiritishimiz mumkin ya'ni biz labelni ustiga bir marotaba chertganimizda input aktivlashib qolsin deyish uchun biz id berib qo'yishimiz kerak bo'ladi misol uchun shu yerga yozib qo'yamiz bu forum ə, login degan id murojaat qilamiz va bu idni mana bu labelning for qismiga yo'naltirib qo'yamiz endi bundan bizda ikkita mavjud bo'lsin nusxasini olamiz hamda bunisi bizga parol oynasini kirit ko'rsatadi ya'ni parolni kiriting deyiladi bu ham tekst emas endi mana bu loginimiz oddiy tekst bo'ldi parolimiz bizda password bo'ladi va bu yerga e, forum login emas forum test deb qo'yamiz va bu yerga ham forum pessni joylab qo'yamiz undan so'ng bizda bitta battenimiz mavjud ana o'sha battenimizni joylab olishimiz kerak uning uchun biz mana shu forum control oynasini yana chaqirib olamiz shu yerga va mana shu blokimizning ichida bizda buttonimiz, knopkamiz joylashgan bo'lsin xohlasak knopkamizni inputni type submitligidan hosil qilishimiz mumkin ma'lumotlarni jo'natib yboruvchi xohlasak biz oddiygina button hosil qilib uni ham submit tipligini hosil qilishimiz mumkin biz mana bu yerga qiymat yozib qo'yadigan bo'lsak knopkaning ichidagi ma'lumot qiymati o'zgaradi yoki bo'lmasa mana bu button battnni orasidagigga yozishimiz mumkin endi shuni o'ziga qo'llab qo'ya qolamiz misol uchun shu yerga yozamiz yuborish yoki bo'lmasa kirish degan knopkamiz hosil bo'lsin bu button bo'la qoladi kelinglar ben metodologiyasidan foydalanayotganimiz uchun ichki elementlarga ham ana o'sha qo'shimcha stillarni qo'shimcha e, klasslarni qo'llab ketamiz misol uchun formani ichidagi klass va bu yerga yozib qo'yamiz formani ichidagi battenlarimiz qanaqa stilda bo'lsin deyiladi biz mana formani ichidagi battenlarimizga o'zimiz stil yozib qo'yamiz e, misol uchun buni btn deb qo'yishimiz mumkin formani ichida doim vaterlarimiz mana shunaqangi stilda bo'lsin degan nomni beramiz endi imputlarimizn ham klass yozib qo'yishimiz mumkin ya'ni bu klassimiz formani ichida joylashgan tekstlarga taalluqli inmputlarga bo'lishligi uchun biz shuni tekst deb nomlab qo'yishimiz ham mumkin ya'ni bu tekst kiritiladigan poliyali input. misol uchun bu radio emas chekboks emas shuning uchun biz ma'lumot kiritadigan input bo'lganligi uchun buni nomini biz text deb ham nomlashimiz mumkin mana bu yerga ham ana o'sha klassni qo'llab qo'yaman chunki bularning tuzilishi bir xil bo'ladi ana bunday saqladik va ctrl b bilan bu berkitib style bo'limiga o'tamiz ekranni ikkiga ajratib olib html bo'limidan css xususiyatlarimizni yozishni boshlaymiz buning uchun avvalambor biz body qismiga yoki kontakt qismiga murojaat qilishimiz ham mumkin misol uchun bor yulduzcha selektori bilan barcha xususiyatlarimiz 0 ga, nolga 0 ga hamda box sizing border box holatiga keltirib qo'yishimiz kerak undan so'ng ana endi kontakt bo'limiga o'tamiz kontakt va bu kontakt bo'limidan biz ana o'sha mana bu formamizning razмеrlarini berib olishimiz kerak bo'ladi uning uchun mana shu kontakt bo'limiga uh, width qiymat beramiz misol uchun nni razmeri uh, vaqtinchalik 600 pikselga teng bo'lsin deb qo'yamiz keling shu 600 pikseldan oshib ketmasligi uchun max width deb qo'yamiz va shu razmerga to'liq borishligi uchun width yuz 100% xususiyatga keltirib qo'yamiz agarda max width 600 ni o'zida qoladigan bo'lsa bu 600 pikselni qabul qilmaydi 600 yuz pikselga borsinu lekin 600 dan oshmasin deyishligimiz uchun biz width xususiyati 100% ga teng bo'lsin deb qo'yamiz va 600 pikselga borganda to'xtaydi degan buyruqni berib qo'ydik undan so'ng endi biz bunga balandlik bermaymiz avvalambor body xususiyatlarini yozib qo'yishimiz kerak Body Ə misol uchun shu yerni o'zida yozib qo'yamiz Font family sans serif shriftida bo'lsin va bodyimiz display flex holatda bo'lsin va mana shu kontaktimizni ekranning o'rtasiga olib kelib olishligimiz uchun justify content center deb olamiz hamda de, align ite center deb olamiz ana endi kontakt bo'limimizni vaqtinchalik balandligini berib turib misol uchun to'rt piksel deb turib bularga orqa foniga rang beramiz Men ranglarni mana bu yerda kodlarini olib olganman vaqtdan yutish maqsadida misol uchun bodimizni orqa fonini rangi misol uchun background image radial gradient holatda bo'ladi va mana shu radial gradientga mana bu ikkita rangni qo'llab qo'yamiz ya'ni to'q rangdan och rangga qarab kirib ketgan holati bo'ladi mana shu uslubda undan so'ng kontakt bo'limimizga ham background xususiyatini qo'llab qo'yamiz misol uchun background color e h 0b yigirma ikki to'qqiz saqlab turib brauzerimizni ishga tushirib olamiz ko'radigan bo'lsak mana formamiz hosil bo'ldi lekin biz style xususiyatlarimizni formamizga ulamagan ekanmiz hozir ana shuni ulab tekshirib olamiz uning uchun title qismidan oldin yoki keyin link bo'limini hosil qilamiz va shu yerga style css deb turib brauzerimizni tekshirib ko'radigan bo'lsak mana blokimiz hosil bo'ldi uni ostida mana bu nimamiz ham formamizni ostida radial gradientimiz takrorlanib qolyapti endi ahamiyat berayotgan bo'lsangiz mana bu yerda radial gradientimiz ikki marta qaytarilyapti biz body qismimizga balandlik berib qo'yishimiz kerak bo'ladi uning uchun tekstviy redaktorimizga qaytamiz va body bodiga minimalniy balandlik berib qo'yamiz misol uchun minimal balandligi 100 VH deb qo'yadigan bo'lsak bizni mana bu qurilmamiz ya'ni vif porti balandligi 100% ga teng bo'lib qoladi eng kichik qiymati saqladik va ko'radigan bo'lsak o'rtaga tushib qoldi ya'ni body ning balandligi qurilmaning to'liq balandligini egalladi va mana shuni o'rtasiga displey xususiyatdan foydalangan holatda joylashtirib oldik endi mana bu blokimiz biroz ajralib tursin deyish uchun box shadow xususiyatlarini qo'llab qo'yamiz misol uchun box shadow nol mm, piksel x o'qi bo'yicha y o'qi bo'yicha misol uchun ellik pikselga yoyilsin oltmish pikselga siljisin x yoyilishi blur qiymati 50 piksel bo'lsin va rangini ham qo'llab qo'yamiz misol uchun RGB alfa qora rangini 30% bo'lsin deb saqlab brauzerimiz ko'radigan bo'lsak mana tagida ana o'sha blokimizning soyasi hosil bo'ldi endi ko'radigan bo'lsak mana bu forma oynamiz birozgina ajralib ichidagi ma'lumotlarimiz o'qishga osonroq bo'lib qoldi endi ana o'sha B metodologiyasidan foydalangan holatda mana bu stillarimizni qo'llashni boshlaymiz avvalambor mana bu yerda title qismimiz qolib ketibdi kelinglar biron bir title hozir qilamiz misol uchun forumni ichidagi title deb qo'yamiz bu titleimiz h 1 tagida mavjud bo'lsin va shu yerga yozib qo'yamiz kirish oynasi ko'radigan bo'lsak mana kirish oynasi mavjud login parol hamda bizning input polyalarimiz undan so'ng kirish button knopkachalari ko'radigan bo'lsak mana bu holatga biroz yaqinlashdik endi css stillarimizni o'zidan foydalangan holatda ana o'sha bo'limni tayyorlaymiz teкстtivi redaktorimizga qaytamiz va forum htmlimizni hozircha yopib qo'ya qolamiz css qolamizmana bu bo'limini yopib turib tekсtviy reaktorm chapga mana bu bo'limni esa o'ngga joylashtirib olaman bu holatda endi ses xususiyatlarni qo'llashni boshlaymiz misol uchun kontaktni biz joylashtirib oldik endi formaga xohlasak stil yozsak ham bo'laveradi o'zi bu ma'lumotlarimiz asosan formaga taalluqli biz kontaktga emas xohlasak forma deb yozishimiz ham mumkin bo'ladi mana bu yerdan ko'rib olishimiz ham mumkin forma blokimizni taytliga murojaat qilamiz Avvalan bor forum blokimizni padding xususiyati mavjud bo'lsin deb qo'yamiz ya'ni ikki yonidan va yuqori pastidan masofalar tashlasin yuqori pastdan 40 piksel masofa tashlasin ikki yonidan 20 piksel masofa tashlasin saqladik nega formamiz ishlamadi form A, kechirasiz mana bu from bo'lib qopti. barcha fromlarni forumga almashtirib qo'yishim kerak uzr saqladik ko'radigan bo'lsak mana yuqori pastdan 40 piksel ikki yonidan 20 pikseldan masofa tashladi yoki bo'lmasam shuni kelinglar birdaniga 30 pikselga o'zgartirib qo'yaman har tarafidan bir xilda 30 pikseldan masofa tashlasin mana bu uslubda endi bizda formamizni tagida forum title'imiz mavjud hamda forum controllarimiz mavjud forum title'imizga CSS xususiyatlarini qo'llaymiz misol uchun forum title'imiz Uh, color xususiyati oq um, rangda bo'lsin deb qo'yamiz mana bu holatda va uh, buni font sayzi misol uchun o'ttiz piksel yoki bo'lmasam 2 ym holatda bo'lsin deb qo'yishimiz ham mumkin mana bu holatda endi forum title'imizdan so'ng merjin botton xususiyati mavjud bo'lsin 20 um, piksel deydigan bo'lsak mana bu holatda joylashadi undan so'ng bizda forum uh, kontrol bo'limlarimiz mavjud forum control bu har birta qatorni anglatadi mana shu xususiyatlarni chaqirib olamiz ya'ni forum control bu xususiyatlarga murojaat qilamiz vid e, xususiyati 100% ga teng bo'lsin e, buni ichidagi xususiyatlarni kengroq o'zgartiramiz hozircha forum kontrolimizni ichida bizda label hamda input xususiyatlarimiz mavjud biz mana shu label va inputlarga o'zimiz stil yozishimiz mumkin va mana bu yerga forum text deganimiz kabi bu yerga ham label xususiyatini chaqirib qo'yishimiz mumkin uning uchun for xususiyatlarini tanlayman ikkalovini ushlab olganimdan so'ng Ctrl va d klavishlari yordamida o'ziga oid mana shu tanlagan belgilarimni Ctrl d klavishi yordamida ves kod tekstoviy redaktorida barcha xususiyatlarni ushlab olish mumkin endi shu yerda turgan holatda klass hosil qilamiz klass va forum label deyishimiz mumkin bizda de lebellar takrorlanmaydi shuning uchun label deb yozib qo'ya qolamiz hozircha forum control shu holatda turib tursin undan so'ng forum label xususiyatlarini yozamiz va buni font sayzi 14 pikselda bo'lsin kolori misol uchun oq rangda bo'lsin hamda merjin bottimi 5 pikselda bo'lsin va buni display xususiyati blokka teng bo'lsa mana bu inputimiz pastga tushib qoladi saqlaydigan bo'lsak mana o'zi tanho mana shu qatorni egallab oladi endi biz hozircha 14 piksel emas shunga 18 piksel qiymat berib tura qolamiz hamda undan so'ng merjin botiarni qo'llab qo'ydik endi forum labelga xususiyat yozganimiz kabi forim tekstga ham xususiyat yozamiz ya'ni bizda tекстоviy maydon polyalarimiz mana shu uslubda buni width xususiyati 100% ga teng bo'lsin backgroundi colori transparent ya'ni ko'rinmas shaffof rangda bo'lsin deb qo'yamiz buni border xususiyatlari yo'q bo'lsin deb qo'yamiz ko'radigan bo'lsak saqladik mana yani border xususiyatlari yo'q mana bu polyamiz hosil bo'ldi endi bunga vaqtinchalik balandlik beramiz het 50 piksel deydigan bo'lsak mana bu uslubda joylashib qoladi ana endi parolimiz yuqorida bu bu holatda joylashadi endi input polyalarimizni ko'rib turish uchun biz bularga border botdan 1 piksel solid uh, oq ok rangini qo'llab qo'yamiz ko'radigan bo'lsak mana pastidan oq ok chiziq hosil qilib berdi endi tanlaganimizda mana bunaqangi fokus Iı, outline hosil bo'lib qolyapti mana shuni yo'q qilib qo'yishimiz kerak <laughs> bo'ladi ya'ni barcha form tekstlarning fokus holatidan outline xususiyatini o'chirib qo'yamiz outline non mana yani tanlaganimizda tashqi belgilari yo'qolib qoldi endi form kontrollarimizni orasida masofalar bo'lsin deb qo'yamiz uning uchun form kontrollarimizning margin bottomiga 20 piksel qiymat berib qo'yamiz ko'radigan bo'lsak mana bu uslubda joylashyapti Aa, forum kontrolimiz mergin xususiyatini qabul qilmadi negadir forum a forumning ichidagi forum kontrol ekan kechirasiz Forumning ichidagi forum kontrol. control mana bu holatda joylashib qolyapti xoayla endi barcha kontrollar forum kontrollarimizda merinbo bor hamda mana bu pastki qismda ham hozir <coughs> vaqtinchalik 400 pikselni o'chirib qo'yaman ko'radigan bo'lsak e, mana bu battenni ham tagida o'sha to'rt yuz iel hosil bo'lib qolayotgan bo'ladi ya'ni ko'ramiz forum controlning e, barchasida qarang ahamiyat berayotgan bo'lsangiz uchta i̇şte, forum control mavjud bo'lyapti ular ketma ket kelyapti undan so'ng forma yopilib qolyapti shuning uchun biz forum kontrollarning oxirgi farzandidan merchin botton xususiyatini o'chirib qo'yamiz ya'ni forum controllarimiz qachon uchrasa buning merging bottim xususiyati 0 ga teng bo'lsin deb qo'yamiz ko'radigan bo'lsak mana bu buttonning merging boimi yo'q bo'lib qolyapti uning uchun endi kontaktimizni peyii olib tashlaymiz va mana bu padding xususiyatlari 30-30 joylashdi va bularga kechirasiz oxirgi farzandi deb qo'yish esdan chiqib qolibdi Last child deydigan bo'lsak mana oxirgi farzandidan olib tashladi qolganlarida qoldi shu uslubda foydalanishimiz mumkin endi kirish oynamiz ana shu batton knopkamizga css xususiyatini qo'llashimiz mumkin avvalambor inputimiz e, fokus bo'lganda qanday holatda bo'lsin degan xususiyatlarni qo'llab qo'yamiz misol uchun inputimiz mana shu forum tekstimiz fokus bo'lganda e, border botton vid xususiyati misol uchun ikki pikselga teng bo'lsin deb qo'yamiz tanlaganimizda biroz yoqorilashib qoladi mana shu uslubda ajratib olishimiz kerak ajratib olishimiz mumkin misol uchun tab bilan o'tadigan bo'lsam mana biroz yo'qollashib o'qishimiz osonlashib qoldi mana buni ham oq rangda emas misol uchun biroz ochroq rangni hosil qilib qo'yaman va bu yerga yergat emas bod bo o'ziga solid oq rangni hosil qilamiz va bu yerga rgb alfa ana o'sha oq rangni ikki yuz ellik besh ellik foiz holatini hosil qilib qo'yamiz saqlaydigan bo'lsak biroz ochroq rangda tanlaydigan bo'lsak mana bu uslubda ko'rishimiz mumkin bizda hovur holatida ham mana shu uslubda bo'lsin deb qo'yamiz misol uchun fokusni olib hover holatiga mana shu uslubni qabul qilamiz ana endi bu holatda joylashyapti endi bu birozgina qo'polroq tarzda o'tyapti buning uchun biz transition xususiyatini qo'llab qo'yamiz transition barcha xususiyatlarga taalluqli bo'lsin 0.3 butun o'ndan sekundda easy in out holatda ishlasin deydigan bo'lsak mana bu uslubda sal sekinroq o'tish holati amalga oshadi mana shu uslubda endi buni ichidagi tekstimizni ranglarini o'zgartiramiz hamda biroz sayzini kattalashtirib qo'yamiz Font sayziga misol uchun 18 piksel sakkiz piksel mana bu holatda joylashib qoladi endi buni rangini ham oq ok rangini qo'llab qo'yamiz o'sha F, F, F. mana bu holatda joylashib turibdi endi bu bo'limimizdan ko'radigan bo'lsak biroz bu kattaroq ekan ma'lumotlarimiz orasidagi masofa ham biroz kengroq ekan shuni biz ham qo'llab qo'yamiz ya'ni labelning tagidan misol uchun besh emas o'n piksel masofa tashlaymiz hamda fond sayzini yigirma pikselga o'zgartiramiz undan so'ng mana bu tekstlarimiz qoladi mana shu uslubda ana bu o'ttiz piksel emas keling shuni qirq pikselga o'zgartiramiz peddingini biroz yaxshiroq ko'rinish uchun qirq piksel deydigan bo'lsak mana barchasini orasidagi masofa o'zgardi mana shu uslubda endi bundan so'ng parol oynamiz hosil va parolni ham kiritishimiz mumkin Bularning orasidagi masofalarimiz 20 piksel birozgina kichkinalik qilyapti forum labelimizni 10 emas shuni 5 8 pikselga o'zgartiramiz va form kontrolimizning orasidagi masofalarni 20 emas 30 pikselga o'zgartirib qo'yamiz piksel saqlaydigan bo'lsak mana bu oraliqdagi masofalar ham o'zgaradi endi forum tatlini ham merjin bottm xususiyatini biz ottiz pikselga o'zgartirishimiz mumkin ko'radigan bo'lsak mana bu holatda joylashib turibdi endi kirish oynasiga ham birozgina stilni qo'llab qo'yamiz misol uchun kirish batten knopkachamizga barcha formalarni ichida joylashgan btn xususiyatlariga o'zimiz stil qo'llab qo'yamiz misol uchun peddinga 10 pikselga 20 piksel bo'lsin deb qo'yamiz mana bu holatda joylashadi va buni font sayzi 16 pikselda bo'lsin hamda text transform upper case bo'lsin va buni orqa fonini rangini ham o'zgartirib qo'yishimiz mumkin misol uchun background xususiyati hozircha oq ok rangda bo'lsin ko'radigan bo'lsak mana bu holatda joylashdi buni border xususiyatlarini o'chirib qo'yamiz border non deydigan bo'lsak mana borderi ham yo'qoldi endi fokus bo'lgan holatda ana bu outline xususiyatini ham o'chirib qo'yamiz misol uchun hmm, form btn hover bo'lganda yoki bo'lmasa fokus bo'lganda outline xususiyati non bo'lsin deydigan bo'lsak mana hover bo'lganda ham fokus bo'lgan holatda ham mana o'sha outlini yo'q bo'lib qoldi endi buni hovur bo'lganda biroz stillarini o'zgartirib qo'yamiz misol uchun kursorini pointer holatiga keltirib qo'yamiz hover bo'lsa kursor pointer deydigan bo'lsak mishka ustiga kelganda mana bu holatda bo'ladi ya'ni jo'natish holatiga o'zgaradi endi biz bunga colorini o'zgartirishimiz mumkin misol uchun bekground color va buning uchun manda bazoвый rangim mavjud edi mana bu rang mana o'sha rangni qo'llab qo'yaman misol uchun shu yerga yozib qo'yadigan bo'lsak hover bo'lganda mana bu holatga o'zgaryapti endi buni kolorini rangini oq holatga o'tkazib qo'yamiz ko'radigan bo'lsak mana bu tartibda buni font veyti misol uchun 700 holatda bo'lsin deydigan bo'lsak hoverda emas bosh holatida shu holatda tursin va knopkani bosganimizda 700 emas 400 o'zining normal holati yaxshi ekan mana shu uslubda ko'rishimiz mumkin endi bunga birozgina transition xususiyatini qo'llab qo'yamiz transition ə, 0.3 sekundda easy in out holatda barchasiga taalluqli bo'lsin deb qo'yamiz ko'radigan bo'lsak sekin o'z hujjatini o'zgartirishi mumkin bemalol mana shu holatlardan foydalanib bu asosiy mavzuyimiz dizaynga taalluqli emas asosiy mavzuyimiz be metodologiyasiga tayangan holatda stillarni qo'llash edi mana shu holatda yozadigan bo'lsak bizga ahamiyat bering forumni ichidagi lebelgacha yozadigan qanchagini xususiyatlarimizni bittagina qator bilan yozib qo'ydik va bu mana shu bittagina selektorimiz ham ota elementiga taalluqli ham ana o'shani ichida o'sha nom qayta takrorlanmasligini isbotlab beradi mana shu uslubda b metodologiyasiga tayangan holatda o'zimiz css selektorlarini hosil qilishimiz mumkin bugungi asosiy ko'rishimiz kerak bo'lgan mavzu mana shundan iborat edi darslarimizni kuzatib boring e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling